Assalomu alaykum. Biz bilgan yagona go'zallik va beqiyos boylik bu salomatlik hisoblanadi. Tering agar sog'lom va toza bo'lmasa, go'zallikka da'vo qila olmaysan deya qo'shib qo'yish mumkin. Demak, mahalla telekanali orqali efirga uzatilayotgan Mehrigiyo tokshousining bu galgi sonida teri kasalliklari xususida so'z boradi. Eslatib o'tamiz, ko'rsatuvimiz O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligi bilan hamkorlikda tayyorlanmoqda. Bugungi ko'rsatuvimiz Respublika ixtisoslashtirilgan dermatovenerologiya va kosmetologiya ilmiy amaliy markazi bilan hamkorlikda tayyorlandi. Ko'rsatuvimizga xush kelibsizlar. Quyosh nurlaridan biz qanday samarali foydalanishimiz kerak? Bu haqda bilib olish uchun biz studiyamizga Respublika ixtisoslashtirilgan dermatovenerologiya va kosmetologiya ilmiy amaliy markazi ilmiy xodimlari Akmal Burxonov va Sevaraxon Mo'minovalarni davramizga taklif etamiz. Marhamat, kutib oling. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Akmal aka, aytingchi, quyosh nuri natijasida kelib chiqadigan xastaliklar qaysilar? Quyosh nuri bizga ma'lumki, yer sharining energiya manbai hisoblanadi. Quyosh nurining organizmga ta'siri natijasida turli xil teri kasalliklari kelib chiqishi mumkin. Bular tibbiyot tilida fotodermatozlar deb yuritiladi. Fotodermatozlar o'z o'rinda quyosh nuri ta'sirida kelib chiqadigan kasalliklar o'z o'rinda tug'ma va ortirilgan turlarga bo'linadi. Tug'ma turlariga bular asosan quyosh nuri ta'sirida kelib chiqadigan kechki porfirin kasalligi, keyin pigmentli kseroderma kasalligi va quyosh nuri ta'sirida kelib chiqadigan bazenning chechagi kasalliklari kiradi. Ortirilgan quyosh nuri ta'sirida kelib chiqadigan kasalliklarga quyosh nuri ta'sirida kelib chiqadigan qichimalar, quyosh nuri ta'sirida kelib chiqadigan egzema kasalligi, quyosh nuri ta'sirida kelib chiqadigan krapivnitsa va polimorf fotodermatozlar kiradi va bundan tashqari sepkillar va xlazmalar yoki melazmalar kiradi. Bundan tashqari quyosh nuri ta'sirida organizmda uzoq ta'siri natijasida terida quyosh nuri ta'sirida o'sma kasalliklari ham kelib chiqishi mumkin. Bularga asosan melanomalar, ya'ni melanin hujayralaridan kelib chiqadigan o'sma kasalliklari, baziliomalar, ya'ni teridagi bazal hujayralaridan kelib chiqadigan o'sma kasalliklari va yassi hujayralaridan kelib chiqadigan o'sma kasalliklari tafovut qilinadi. Sevaraxon, quyoshdan saqlanish yo'llari haqida bizga ma'lumot bersangiz, keling. Quyosh nurlaridan zararlanmaslik uchun nimalarga ahamiyat berishimiz kerak? Shu haqida bizga ma'lumot bersangiz. Sayyora opa, bejiz aytmadingiz. O'zbekiston serquyosh o'lka, chunki bizning mintaqamizga yer kurasiga quyosh nurlari to'g'ridan-to'g'ri tushadi. Albatta, bizda yoz fasli kelishi bilan barcha insonlar quyosh nurlari ostida toblanishni xohlaydi. Quyosh nurlarini zararli va foydali tomonlari bor. Quyosh biz nurlari tabiat inom etgan narsadan tashqari yana bizni sog'liq ham inom etadi. Chunki quyosh nurlari ta'sirida organizmda, terida turli xil modda almashinuv jarayonlari ro'y beradi. Jumladan vitamin D3 hamda terida pigment, ya'ni rang beruvchi hujayralar, melanotsitlarning ko'payishi, ba'zi bir oksidlanish qaytarilish jarayonlarini ro'y berishi namoyon bo'ladi. Bu albatta foydali tomoni. Lekin quyosh nurlaridan biron bir zarar ko'rmasligimiz uchun, birorta quyoshdan kelib turib chiqariladigan kasalliklarni oldini olish maqsadida biz quyosh nurlaridan to'g'ri foydalanishimiz darkor. Jumladan quyosh nuri bizaga kun davomida soat 11 dan soat 16:00 gacha eng kuchli tushgan payti bo'ladi. Shuning uchun biz insonlarga bu paytda quyoshga chiqmaslikni tavsiya etamiz. Agar mabodo quyosh kuchli bo'lgan paytda ko'chaga chiqadigan bo'lsa, quyoshdan saqlovchi vositalar bor. Shulardan foydalangan holatda ko'chaga chiqish tavsiya etiladi. Ularga nima kiradi? Foto himoyaviy vositalar deb nomlanadi. Hozirgi kunda
chetel mamlakatlarda ko'pgina bu narsalarga e'tibor qilinadi va bizning mamlakatimiz ham shular jumlasidan. Hozirgi kunda biz bemorlarga, boshqa insonlarga fotoximiyoviy vositalardan foydalanishni tavsiya qilamiz. Ular qanday shaklda bo'ladi? Ular krem shaklida bo'lishi mumkin, sprey shaklida bo'lishi mumkin, lekin ulardan to'g'ri foydalanish lozim. Ya'ni ko'chaga chiqishdan yarim soat yoki 40 minut avval bu vositalarni yupqa qilib terining ochiq sohalariga, ya'ni yuz, yonoq, burun, bo'yin hamda ko'krakning tepa qismiga, kaft, qo'lning ochiq sohalariga surtilib ko'chaga chiqish tavsiya etiladi. Nima uchun oldinroq surtib qo'yishiga bir izoh bersangiz? Chunki bu dori vositalari hisoblanadi, bular kosmetik bo'lgani bilan, lekin tarkibida maxsus kimyoviy va fizik moddalar borki, ular ekran hosil qiladi, ya'ni quyoshdan saqlovchi ekran hosil qiladi. Ular teriga singib, shu yerda himoya vazifasini o'tash uchun biroz muddat kerak bo'ladi. Shuning uchun shu narsa tavsiya etiladi. Ko'chaga chiqqandan keyin 2-3 soat davomida bu vositalar o'zini ta'sirini davom etadi. Ya'ni 2-3 soatdan keyin agar mabodo siz uyga qaytmagan bo'lsangiz, biror bir joyga kelmagan bo'lsangiz, bu narsani yana qaytadan yangilash darkor etiladi. Hozir ko'pincha mana yoz fasli kelishi bilan dam olishlarga, suv havzalariga boriladi. Ularda ham suvga tushgandan keyin bu narsalar ba'zi birlari yuvilib ketishi mumkin. Lekin bor shunaqa vositalar suvga chidamli bo'lgan fotokimyo himoya vositalari bor. Ulardan keyin suvga tushgandan keyin yanada yangilash tavsiya etiladi. Undan tashqari ko'zoynaklar, quyoshdan saqlovchi qora tusdagi ko'zoynaklardan foydalanish lozim. Keyin bosh kiyimlar. Bosh kiyimlar ham o'ziga xos xususiyatga ega bo'lgan bosh kiyimlardan foydalaniladi. Ya'ni chekkalari keng bo'lgan, yuzning to'liq bekitadigan bosh kiyimlardan foydalanish tavsiya etiladi. Undan tashqari quyoshdan saqlovchi soyabonlardan ham foydalanish lozim. Mana shu quyoshli o'lkada, ayniqsa issiq kunlarda, mana hozir jazirama issiq kunlarda, ayniqsa tushlik paytida bolalar cho'mishni yaxshi ko'rishadi. To'g'ri. Albatta, bolalarga iloji boricha ota-onalar tomonidan e'tibor berilishi kerak. Yuqorida aytib o'tilganimdek, 11 dan soat 3 gacha iloji boricha suv havzalariga yubormaslik. Agar bu holat baribir bo'lsa, albatta maxsus fotoximoya vositalaridan foydalanish kerak. Hozirgi kunda bizni dorixonalarda, kosmetik vositalar sotiladigan yerlarda juda hozir turlari ko'p, bularni vositalarni ular turli shaklda bo'ladi, lekin bulardan foydalanishni qoidalarini, ularni qaysi turlari sizga to'g'ri keladimi yoki yo'qligini albatta shifokor dermatolog bilan maslahatlashgan holda foydalanish zarur. Ushbu surtmalar, ya'ni kremlarni xarid qilayotganda nimalarga ahamiyat berish kerak? Himoya vositalarini nimaga biz bunaqa deb nomlaymiz? Chunki ularning tarkibida foto himoya qiluvchi vositalar bor. Uni inglizcha, lotincha abbreviaturasi bor. SPF deyiladi, ya'ni quyoshdan himoya qiluvchi omili bor. Bu omilini sonlari turlicha bo'ladi. 15, 20, 30, 50 bo'lishi mumkin. Bizda serquyosh mamlakat bo'lganimiz uchun ko'pincha 50, ya'ni yuqoriroq bo'lgan SPF omilidan foydalanish tavsiya etiladi. Lekin ularning tarkibida haqiqatdan ham shu himoya vositasi bor yoki yo'qligini shifokor dermatolog bilan maslahatlashgan holatda foydalanish kerak bo'ladi. Ya'ni har birta mana dori vositasidan foydalanayotganingizda biror kasalligingizda shifokor bilan maslahatlashgan bo'lsak, bundan ham to'g'ri foydalansak juda maqsadga muvofiq bo'lar edi. Yaxshi, Sevaraxon, keling, o'quvchilarning savollari bor ekan, ularga yuzlanamiz. Marhamat. Qani, kimda qanday savollar bor? Quyoshning zararli nurlardan himoyalanish maqsadida qanaqa kiyimlar kiyish kerak? Savolingiz juda o'rinli. Yana shu quyoshdan saqlovchi vositalarni mavzusini davom ettirgan holatda, albatta, biz quyoshli mavsumda, yoz mavsumida kiyayotgan kiyimimizga ham katta e'tibor qilishimiz kerak. Chunki yengil paxta matosidan tayyorlangan kiyimlar
rangi to'qishroq bo'lgan kiyimlar hamda tananing ochiq sohalarini berkitib turuvchi urfdagi tikilgan kiyimlar quyoshdan saqlovchi xususiyati ko'proq bo'ladi. Sintetik matolardan tayyorlangan kiyimlar esa ko'pincha quyosh radiatsiyasini, quyosh nurini o'zida o'tkazuvchanligi kuchli bo'ladi. O'shaning uchun unaqa kiyimlarni kiyish tavsiya etilmaydi. Yopiqroq hamda rangi biroz to'q bo'lgan kiyimlarni kiyish maqsadga muvofiq bo'ladi. Akmal aka, oldingizda turgan moslama haqida ma'lumot bering bizga. Bizga ma'lumki, quyosh nuri bir necha nur to'lqinlaridan iborat bo'ladi. Quyosh nurini bu birinchi to'lqini qisqa to'lqin, ya'ni S to'lqini hisoblanadi. Uning uzunligi 40 nanometrdan 280 nanometrgacha bo'ladi. U asosan ozon qatlamida to'liq singiydi. Yergacha yetib kelmaydi bu nur. Ikkinchi nur bu quyosh nurining B to'lqini. Bu B to'lqini asosan 280 nanometrdan 320 nanometrgacha uzunlikdagi to'lqindan iborat bo'ladi. Bu asosan terimizga terining eng ustki qavati, epidermis qavatiga ta'sir qiladi. Uchinchi quyosh nurining to'lqini bu A to'lqin. Bu A to'lqin quyosh nurining eng uzun to'lqini hisoblanib, bu 320 nanometrdan 400 nanometrgacha to'lqin uzunligiga teng. Bu terining ustki epidermis qavatidan tashqari terining ichki qavati, ya'ni derma qavatiga ham kuchli ta'sir ko'rsatadi. Bu moslamamiz biologik dozimetr hisoblanadi, ya'ni organizmning quyosh nuriga nisbatan qanchalik darajada ta'sirini, biodozasini, ya'ni biologik dozasini ko'rsatib beradi. Hozir o'lchashimiz mumkinmi? Albatta o'lchashimiz mumkin. Kelaylik, o'lchaymiz unda. Quyosh nurining organizmda qanaqa ta'sirini o'rganish uchun organizmning biologik dozasini, ya'ni quyosh nuridagi dozasini aniqlashimiz uchun biz Gorbachyova usulida taqdim etilgan usuldan foydalanamiz. Buning uchun maxsus plastinka yordamida tananing yopiq qismiga, ya'ni asosan biz qorin sohasiga plastinkani joylashtiramiz va u plastinkadagi har bir yoriqlar ma'lum bir vaqtni belgilaydi. Ya'ni birinchisi 30 sekunddan boshlab 3 minutgacha bo'lgan vaqt. Bu birinchi mana biz maxsus sun'iy ultrabinafsha nurini o'sha joyga tutamiz va bunda birinchi 30 sekund bo'lgandan keyin birinchi yacheykani yopamiz. Keyin 1 minut bo'lganda ikkinchi yacheykani yopamiz. 1,5 minut bo'lganda uchinchi yacheykani yopamiz. 2 minut bo'lganda 4-chi yacheykani yopamiz, 2,5 minut bo'lganda 5-chi yacheykani yopamiz va 3 minut bo'lganda 6-chi yacheykani yopamiz. Buni biz bemorlarda 1 sutkadan keyin yoki 36 soatdan keyin yoki 72 soatdan keyin bemorni nurga organizmini qanchalik darajada ta'sirlanishi, ya'ni sezuvchanligini biz aniqlashimiz mumkin. Juda ham yaxshi, rahmat. Hurmatli shifokorlar, mana shu issiq iqlim sharoitida ko'pgina ayollarimizni, ko'pgina kishilar, nafaqat ayollar, erkaklarda ham kuzatiladi, yuzlarga dog' tushish holatlari bo'ladi, kimlargadir sepkil tushish holatlari bo'ladi. Yozda nimalarga e'tibor berish kerak shunday holatlarni oldini olish uchun? Albatta, ayollarda ko'pincha uchratamiz yuz sohasida ikkala yonoq, burun sohasiga tarqalgan dog'larni kuzatishimiz mumkin. Bularni tibbiyot tilida xloazmala deyiladi. Xloazmala ayollarda, erkaklarda ham uchrashi mumkin. Bu ko'pincha homiladorlikda uchraydi. Yana buni boshqacha qilib homiladorlik niqobi ham deb atashadi. Odatda bu homiladorlik tugagandan keyin, ya'ni tug'ruq jarayonidan keyin, biroz muddatdan keyin ayollarda o'tib ketadigan holat hisoblanadi. Lekin agar bu narsa o'tib ketmasa, yuzdagi dog'lar saqlanadigan bo'lsa, albatta shifokor dermatolog maslahatiga murojaat etish kerak bo'ladi. Bu kasallikda ko'pincha teri bilan birgalikda ichki a'zolarini ham davolash, ularni tekshiruvdan o'tkazish darkor. Chunki bu dog'li kasalliklarda ko'pincha oshqozon ichak, jigar hamda ichki sekretsiya bezlarining faoliyati buzilishi kuzatiladi. Shuning uchun dermatolog yoki dermatokosmetolog shifokori endokrinolog, gepatolog, gastroenterolog shifokorlari bilan birgalikda bu kasallikni davolaniladi. Dermatologik yoki kosmetologik muolajalar bajariladi. Ularning o'zining turlari juda ham ko'p. Ko'rsatmalariga binoan davolash
o'tkaziladi va yuqorida aytib o'tilganimdek, quyoshdan saqlovchi vositalardan albatta foydalanish zarur bo'ladi. Yana qanaqa savollar bor qani? Kasalliklarni oldini olish uchun qanaqa chora-tadbirlar ko'rilmoqda? Fotodermatoz kasalliklarini davolash, tashxislash, oldini olish borasida Respublika ixtisoslashtirilgan dermatovenerologiya va kosmetologiya markazida ko'plab davo choralari ishlab chiqarilmoqda. Jumladan bizani olimlarimiz tomonidan profilaktik ultrabinafsha nurlari bilan davolash usuli ishlab chiqilgan. Ya'ni quyosh nurlaridan biz qochib keta olmaymiz. Ya'ni doimiy bu narsa bizda bo'ladi. Shuning uchun bemorlarni quyosh ta'sirida paydo bo'ladigan kasalliklarga chalingan bemorlarni biz oldindan qish, kuz mavsumida shu ultrabinafsha nurlariga bo'lgan chidamliligini oshirish maqsadida ishlab chiqarilgan profilaktik davo choralarini qo'llashimiz zarur bo'ladi. Bu nimalarda namoyon bo'ladi? Bu demak bemor markazimizga murojaat etadi. U yerda bizda maxsus ultra binafsha nurlari bilan davolovchi moslama bor. Shifokor dermatolog nazorati ostida shu moslama yordamida o'zini vaqti, o'zini miqdori belgilangan holatda shu davo chorasi olib boriladi. Bizning markazimizda, ya'ni Respublika ixtisoslashtirilgan dermatovenerologiya va kosmetologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazimizda lazer bilan davolash usuli ham innovatsion usul mavjud. Bunda teridagi har xil ya'ni jigarrang dog'larni davolashni innovatsion usullari tatbiq etilgan amaliyotga. Yaxshi. Yana kimda qanday savollar bor? Shu teridagi dog'larni jarrohlik operatsiyalarini o'tkazmasdan yo'qotish mumkinmi? Shunday natijaga erishsa bo'ladimi? Albatta. Albatta, hozir ta'kidlab o'tganimizdek, teridagi dog'larni, ya'ni jigarrang dog'larni operatsiyalarsiz lazer nurlari yordamida amalga oshirish mumkin davolash muolajalarini. Yoshi ulug', keksalikda tushadigan dog'larni ham yo'qotish mumkin. Albatta. Zararsiz. Zararsiz. Shifokor nazorati ostida maqsadga muvofiq ravishda qilingan barcha profilaktik yoki davo chora-tadbirlari yaxshi samarali natijaga olib keladi. Qancha muddatni talab etadi? Bu bemor har bir bemorda individual ravishda tanlanadi. Ya'ni kimda qaysi kasallik kelib chiqishi, kasallikni muddati qanchada paydo bo'lgan, kasallikning og'irlik darajasi e'tiborga olgan holda har bitta bemorga biz individual yondashuv talab qilamiz. Masalan, shu dog'larni paydo bo'lishda, demak, organizmda qaysidir vitamin yetishmasligi oqibatida. Demak, ovqatlanishda ham shularga e'tibor berib, buni oldini olish mumkinmi? Albatta. Ko'pincha bu yerda vitaminlar bilan birgalikda antioksidant dori vositalari qo'llaniladi. Ya'ni quyosh nurlari ta'sirida oksidlanish, qaytarilish reaksiyalari hamda perikislik oksidlanish degan jarayonlar mavjud. Ularni buzilishi, ularni nomutanosibligi kelib chiqqan holatda ularni bartaraf qilish, ularni korreksiya qilish maqsadida antioksidant dori vositalari qo'llaniladi. Antioksidant dori vositalari turlari ko'p. Ular ko'pincha ba'zi oziq-ovqat mahsulotlarida ham bor. Shuning uchun ko'pincha bemorlarga biz o'simlik tarkibli xom ravishda sabzavot va mevalarni iste'mol qilishni tavsiya qilamiz. Ya'ni vitaminlarga, mikroelementlarga, antioksidantlarga boy bo'lgan mahsulotlarni iste'mol qilishni tavsiya qilamiz. Mana aytib o'tildi, oksidlanish qaytarilish jarayoni, vitamin D guruhi hamda melanin moddasini sintezida quyosh nurlari ta'sir qiladi. Yana shuni aytib o'tish kerakki, serotonin degan gormon bor. Ya'ni serotonin gormoni bu baxt, xushkayfiyat gormoni hisoblanadi. Shuning uchun ham O'zbekiston aholisi quyoshli mamlakat bo'lgani uchun xushchaqchaq, baxtiyor. Quyosh nurlari inson organizmiga kayfiyatiga ham ijobiy ta'sir ko'rsatadi, chunki quyosh nurlari ta'sirida organizmimizda serotonin, ya'ni baxt gormoni ishlab chiqadi. Shuning uchun aholimiz doimo xushchaqchaq, ochiq ko'ngil, quyoshdan to'g'ri foydalanish kerak. To'g'ri foydalanish kerak, albatta. Foydali maslahatlaringiz uchun katta rahmat, salomat bo'linglar. Mehr ekyo.
O'smirlarimizda uchraydigan teri kasalliklarini davolash haqida bilib olish uchun biz studiyamizga Respublika ixtisoslashtirilgan dermatovenerologiya va kosmetologiya ilmiy amaliy markazi ilmiy xodimi Nazira Qurbonova va tumanlararo 4-chi teri tanosil kasalliklar dispanseri Sevara Akbarovalarni davramizga taklif etamiz. Marhamat, kutib oling. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Husnbuzarlarni keltirib chiqaruvchi omillar nimalardan iborat? Teridagi yog' bezlarining yallig'lanishi hisobiga husnbuzar kasalligi kelib chiqadi. Asosan balog'at yoshida ham ko'proq kuzatiladi. 10 yoshdan 17 yoshgacha asosan qizlarda kuzatiladi. O'g'il bolalarda esa 14 yoshdan 20 yoshgacha kuzatiladi. Noto'g'ri yuz terisiga tashxis qo'yilganda va noto'g'ri davolanishini hisobiga 35-40 yoshda ham bemorlarda kuzatishimiz mumkin husnbuzar kasalligini. Husnbuzar kasalligi kelib chiqish sabablari bu asosan teridagi yog' almashinuvini ko'payishi, organizmda yog' almashinuvini buzilishi hisobiga nasliy bo'lishi mumkin. Misoli ota-onasida agarda husnbuzar kasalligini o'tkazgan bo'lsa, farzandida ham bo'lish ehtimoli ko'proq bo'ladi. Gormonal o'zgarish hisobiga ham bo'lishi mumkin. Asabiylashish, ko'p asabiylashish hisobiga ham teridagi immunitet tushishining hisobiga yanada husnbuzar ko'payishiga olib keladi. Asosan qaysi paytda ko'proq kuzatiladi? Asosan balog'at yoshida ko'proq kuzatiladi. Sababki, shu payt yog' bezlarining faoliyati oshgan payt bo'ladi. Keyin ko'p yoshlarimiz o'ziga aro berish maqsadida ko'p yuz terisiga bo'lar bo'lmas narsalar surtish hisobiga kelib chiqadi. Keyin yuzda 20-chilik paydo bo'lganda uni bo'lar bo'lmas holatda siqqanning hisobiga yarim yiring tashqariga chiqadi. Yarim yiring esa ichkarida tarqalish hisobiga terining ichida. Yanada husnbuzar ko'payishiga sababchi bo'ladi va noto'g'ri krem vositalaridan foydalanishining hisobiga, aynan do'kon shoxobchalaridan sotib olib, noto'g'ri foydalanishi hisobiga yanada yuz terisida husnbuzar ko'payishiga olib keladi. Yoshligida husnbuzar ko'p chiqqan insonlarda yuzlarda chandiqlar paydo bo'ladi. Mana shu chandiqlarni hozirgi zamonaviy meditsinada yo'qotish iloji bormi? Husnbuzar kasalligi o'sha teridagi yog' bezlarini normadan ortiq ishlab chiqarish natijasida yuzaga keladigan mana kasalliklar deb aytib o'tdilar. Bu o'sha balog'at yoshida, ya'ni organizmda gormonal o'zgarish bo'layotgan paytga to'g'ri keladi. Avvallari ota-onalarimiz shunaqa toshmala toshgan bolalarini, farzandlarini ko'p ham shifokorlarga olib kelishmagan. Bu balog'at yoshidagi husnbuzarlar, toshmalar, bular turmushga chiqqaningizdan keyin yoki uylangandan keyin o'tib ketadi degan xulosalarga qilib qarashlar bilan yurib davolashma. Lekin hozirgi paytda bu narsaga judayam qaralyapti, chunki bu husnbuzar kasalligini har xil shakli bor. Mana oddiy husnbuzar bor, ya'ni mana 12-10 yoshda chiqadigan bu balog'at yoshidagi husnbuzar. Uni oldini olmaganingizdan keyin vulgar husnbuzarga o'tadi. Uni ham oldini olmasangiz absesslashgan husnbuzarlar. Keyin ular olib keladi har xil chandiqlarga, o'sha konglobat husnbuzarlar deyiladi. Bu husnbuzarlarni og'ir shakllari bo'ladi. Endi ilgarida bizani nimalar ko'pincha hozir ham ota-onalarimiz farzandlarini yuziga toshma toshdimi, ya'ni husnbuzar chiqdimi, birinchi kosmetologlarga olib borishadi. Hozir kosmetologlarga ham shunaqa talab qo'yilyaptiki, mana oxirgi 7-8 yildan beri bizani markazimizni izlanishlari va xatti-harakatlari bilan kosmetologlar bular oliy ma'lumotli bo'lishligi kerak degan xulosaga kelib, shu narsaga biz erishdikki, barcha kosmetologlar avvalambor dermatologiya sohasini bilib, keyin o'sha kosmetologlik qilsin degan buyruq ham bor. Ya'ni mana oddiy salonlarda
2 oylik, 3 oylik kurslarni o'qib, kosmetologiya bilan shug'ullanib, husnbuzarlarni davolayotganlar ham bor. Bular noto'g'ri, chunki ular bilmaydi. Mana toshmi, o'sha teriga, yuz terisiga chiqqan bu tugunchali, yiringchali elementlar bular yallig'langan element deyiladi. Borgan paytda shu kosmetologlar darhol shu bemorni sizning yuzingizni siqish kerak, tozalash kerak, har xil maskalar qilish kerak deb, buni yallig'lanishi davolamasdan uni o'zini davolab ketadi. Bu ayrim holatlarda yaxshi samara beryapti. Lekin ayrim holatlarda, ayrim shu bemorlarda bu yomon, ya'ni salbiy asoratlarga olib kelyapti. Shuning uchun birinchi men shu ota-onalarga beradigan maslahatim, birinchi dermatokosmetologga murojaat qilishsin. Dermatokosmetolog bu husnbuzarni qaysi darajada qanaqa shakldaligini inobatga olib, shu ichki organlar bilan birgalikda, ya'ni qabziyati bo'lsa yoki boshqa bir o'zgarish, gormonal holatdagi o'zgarishlar bo'ladigan bo'lsa, shular bilan birga davolashligi kerak. O'shanda yaxshi natija beradi. Lekin boyagi savolingizga kelsak, demak, bu davolanib bo'ldi, lekin o'sha husnbuzardan keyin, ya'ni 25-30 yoshlardan keyin o'sha husnbuzardan keyin qoladigan teshiklar bo'ladi. Teshiklar bo'lsa ham, bular ham unchacha bilinavermaydi, lekin ayrim holatlarda juda chuqur chandiqlarga olib kelinadi. Xastalanib yurgan bemorlar o'zlarini juda noqulay holatda sezib yurishgan. Hozirgi kunda shu meditsinamiz rivojlanib borayotgan bir pallada mana har xil dori vositalari bilan pilinglar, ya'ni o'sha terini yuqori qavatini qo'pol qilib aytadigan bo'lsak, shilib tashlash pilinglar qo'llanildi. Bular ham o'zini har xil dori usullari bilan qilinadi, uni o'zini foizlari bor va qilinadigan mavsumiy qiladigan mavsumi bor. Ya'ni har bir mavsumda ham bu narsalar qo'llanilmaydi. Endi chuqurroq chandiqlarga yoki teshiklarga keladigan bo'lsak, hozir lazer apparatlari, ya'ni bizani mana markazimizda shu oxirgi zamonaviy talablarga javob beradigan lazer apparati mavjud bo'lib, bu necha yil avvalgi bo'lgan chandiqmi yoki hozirgi chandiqmi hech qanday teriga yoki ichki organlarga, yuz ichiga hech qanaqa salbiy ta'sir o'tkazilmagan holatda o'sha chandiqlarni yo'qotib yuborish, ya'ni o'sha terini shilish yo'li bilan yo'qotib o'sha terini yuza qavatini qayerda nuqson bo'ladigan bo'lsa, o'sha yerni tekislab, oldingi holatga keltirib o'tadigan apparatlar shu bizani markazimizda mavjud va shu apparatlar yordamida bizani malakali dermatokosmetologlarimiz ish olib borishmoqda. Demak, yuziga husnbuzar toshgan paytda gastroenterolog vrachga yoki dermatolog kosmetologga murojaat qilish maqsadga muvofiq. Albatta. Va oilada qanaqa ovqatlanyapti, sog'lom turmush tarziga qay darajada e'tibor beryapti? Bu ham oiladagi tibbiy savodxonlikni ko'tarish ham o'ta muhim hisoblanadi, to'g'rimi? To'g'ri. Yana kimda qanday savollar bor? Marhamat. Sepkillarni umuman yo'qotish iloji bormi? Sepkillar bular ko'pincha ko'p holatlarda irsiy bo'ladi, nasliy bo'ladi. O'sha ota-onadan o'tadigan holat. Hozirda albatta sepkillarni o'sha mana hozir aytib o'tgandek lazer apparatlari avvalambor sepkillar ko'paymasligi uchun o'sha ilk bahor pallalarida quyoshdan saqlovchi kremlar yordamida, ya'ni o'sha omil faktori ko'rsatilgan 50 va undan yuqori bo'lgan kremlarni surtib yurilsa, u sepkillar bor sepkillar turadi va yangilari chiqmaydi. Ayniqsa qiz bolalarimiz shunaqa beradi, menga noqulaylik sezdiryapti. Shuni olib tashlash usullari bormi deydi. Ha, hozirda o'sha mavjud, o'sha lazer apparatimiz yordamida ziyon yetkazmagan holatda sepkillar olib tashlanadi, tekislanadi. Keyin va albatta yana, chunki bu sepkil o'zi bor narsa bo'lgani uchun yana quyosh nurlarida u chiqish ehtimoli bor. Shuning uchun albatta o'sha quyoshdan saqlovchi kremla surtib yurish maqsadga muvofiq bo'ladi. Aynan sepkillar to'g'ri nasldan, lekin jigar kasalligi o'tkazgan bemorlarda ham bo'lishi mumkin. Sepkil ehtimoli ko'proq paydo bo'lishi ham. Keyin to'g'ri piling degan
aynan kislotadan tashkil topgan moddalar bilan ham davolash mumkin. Keyin AHA kislotalarini saqlagan o'zida krem vositalari ham bor. Ulardan ham foydalansa yanada maqsadga muvofiq bo'ladi. Va iloji boricha ichki traktiga ahamiyat berish kerak. Umuman bu hozir xloazma dog, jigarrang dog'li paydo bo'lganda iloji boricha anor, nordon, olma, semerinka, anjir mevalarni kamroq iste'mol qilgan yaxshi. Nima sababdan? Sababiki bu narsalarni ko'proq iste'mol qilganda yanada quyoshga sezgirligi balandlashadi va yanada rang to'qarishiga olib keladi. Shu sepkil bilan kasallangan bemorlarga bu narsa tegishli. Piling muolajasini qaysi oyda qilgan ma'qul? Piling muolajasini asosan kech, kuz va qishning ilk oylarida qilinadi. Kun o'ta sovib ketmasligi kerak. Yo'q, sovib ketsa bo'ladi, isib ketish kerak emas quyosh nurlaridan. Chunki bu piling terini, o'sha yuqori qavatini shilinishi oqibatida bo'lgani uchun quyosh nurlari tushsa, bu yana ham dog'larni ko'payishiga va yana ham rangini to'qarishiga olib keladi. Husnbuzarlarni yuzga ziyon yetkazmagan holda ketkizish uchun qanday maslahat bera olasiz? Yuz terisini avvalambor to'g'ri parvarishlash kerak. Asosan yog' bezlarini faoliyati oshib ketgan paytda iloji boricha xavf yuz yuvilurmaydi. Sababiki yog' bezlari yanada miqdori oshib ketadi. Yog'li yuzli haftada iloji boricha bir 3-4 marta yuvgan ma'qul. A quruq yuzli haftada bir marta yuvilgan ma'qulroq. Keyin shikast yetkazmagan holatda deyilganda ilk paydo bo'lganda toshmali husnbuzar belgilarini ko'rganda darrov shifokor dermatokosmetologga murojaat etgan ma'qul. Chunki o'z holicha bo'lar emas dori vositalaridan foydalansa yanada avjiga olib keladi va parhezga rioya qilish kerak. Parhez ham birinchi o'rinda turadi. Qaysi taomlar man etiladi? Kofein iste'mol qilmagan ma'qul. Fast foodlar, gazli ichimliklar, achchiq sho'rli, yong'oq pistali, sababki achchiq sho'rli yanada avjiga chiqarib beradi. O'shaning uchun bulardan voz kechish kerak. Keyin husnbuzar kasalligi sal uzoq davolanadi. Bu narsani bemorga ta'kidlab o'tish kerak, chunki tezlikda darrov bo'lmaydi. Bu uchun shifokor va bemor birgalikda hamda yaxshi tushungan holatda parhezlarga rioya qilinib, to'g'ri terini parvarishlashda shu yaxshi foydasini ko'rish mumkin. Faqat terini o'zini parvarish qilish yetarli emas. Sababiki, faqat terini parvarishlash emas, o'sha yuqorida aytganimdek, yish, ya'ni parhezlarga ham bog'liq. Yana kimda qanday savollar bor? Yuzdagi dog'larni ko'paymasligi uchun qanday choralar ko'rish kerak? Yuzdagi dog'larni ko'paytirmasligi uchun bahor hali kirmasidan oldin, ya'ni fevral oyining o'rtalaridan boshlab turib, yuzga o'sha quyoshdan saqlovchi kremlar surtish lozim bo'ladi. Keyin har xil mana soyabonlardan foydalanish yoki har xil shlyapalar, bosh kiyimlar kiyib, quyosh nurlaridan saqlash, asrash lozim bo'ladi. Husnbuzarlar tufayli qoladigan dog'larni, yuzdagi dog'larni uy sharoitida qanday davolasa bo'ladi? Bu husnbuzardan keyingi qoladigan holat bu giperpigmentativ dog'lar deyiladi. Giperpigmentativ dog'lar, demak, o'sha husnbuzar toshmasi chiqqanda sal teridan chuqurroq paydo bo'lganligi hisobiga jigarrang dog paydo bo'ladi. Uni uy sharoitida avvalambor dermatokosmetologga murojaat etish kerak. Sababki, hozirgi kunda lazer piling uslublar juda ko'paygan, ommaviy tarqalgan, iloji boricha shu yo'nalishda qilgan ma'qul, lekin uy sharoitida endi hozirgi kunda oddiy masalan petrushka yoki limonlar bilan sursa bo'ladi, lekin faqat shifokor bilan maslahatlashgan holatda. Chunki o'z holicha davolayman deb yanada yuz terisiga zarar yetkazib qo'yish mumkin. Allergiyaga moyilmi, moyil emasmi, uni ham bilib olgan ma'qulroq. Naziraxon, Sevaraxon, foydali maslahatlaringiz uchun tashakkur. Salomat bo'linglar. Kimdir yuzidagi holini bu husnning belgisi deb o'ylaydi. Kimdir yana tanasidagi holni xavf belgisi deb hisoblaydi. Hol o'zi nima? Bu haqida bilib olish uchun biz studiyamizga Respublika ixtisoslashtirilgan dermatovenerologiya va kosmetologiya ilmiy amaliy markazi ilmiy xodimlari Mo'min Jabborov va Nigora Xajayevalarni davramizga taklif etamiz. Marhamat, kutib oling. Assalomu alaykum, marhamat. Ko'pgina insonlarda, hammada deyarli hol bor.
Холден, хав биргс, хав сфата, хав кушим скерекме, яки холден хам турлер барме, хол узенме. Хол бу тирани, яхши сфата, узентавар, катар, якирлада, бу медицина талада, не устебетлада. Халкамас бу хол дебетшада, яхши яки, яман сфата, аджраталада. Яни, яхши сфата, узма булшимки, яки, яман сфата, узма булшимки. Бу аджратиш учун, махсус аппарат бор, дерматоскоп деген, бу аппарат ярдамида, холнинг, яхши сфата, яки, яман сфатликини аниқлаб, ошинга қарап туриб кейинги жараёнлар олиб борилса бўлади. Келинг, мумин шу аппаратни олиб, бу қизимизга текшириб кўрайлик ҳолини. Мумин, мана қизимизда ҳоли бор экан. Бу яхши сифатлими, ёмон сифатлими? Қандай ажратса бўлади? Бу ҳолни кўриш учун, яхши ёки ёмон сифатлигини билиш учун, яъни невусни мана шу дерматоскоп аппарати ёрдамида кўрилади. Дерматоскоп аппаратида кўрган пайтда буни кўришдан олдин махсус суюқлик устига томизилади яхши кўрилиш учун. Бу дерматоскоп аппаратини ўзининг махсус лампаси бор, шу лампаси ёқилади ва ҳолни устига қўйиб кўрилади. Мана кўрган пайтда ҳол ўзи аниқ кўринади бунда, тегин эпидермис каватигача ҳам кўриб беради бу аппарат. Бемонни хоҳишига қараб буни шу ерда суратга ҳам олиб, кейин бемонни ўзига ҳам кўрсатса бўлади, ўзида қўйса ҳам бўлади. Чунки кейинги муолажага келган пайтда бу ҳол катталашяптими ёки кичиклашяптими, ҳолда ўзгаришлар бўляптими ёки бўлмаяптими, ўша олдинги сурат билан тавқаслаб борилиш учун. Кейин бу аппаратнинг ичида махсус ўлчамлари бор, махсус ўлчамлари бу қанақа размерда эканлигини, олдингидан катталашяптими, кичиклашяптими, ўша лелинка буни кўрсатиб беради ҳар сафар кўрганимизда. Шу аппарат ёрдамида яхши ёки ёмон сифатли ҳол эканлигини ажратиб олишимиз мумкин. Охира қизимиз ҳоли қанақа сифатли экан? Ҳозир булада кўрган ҳолимиз невус, яхши сифатли ўсимта деб аталади. Бу яхши сифатли ёки ёмон сифатни билиш учун бир қанча белгиларга фарқланади. Агар ёмон сифат бўладиган бўлса, бунга меланома ташхиси қўйилади. Бу меланома онкологик касалликлар ҳисобланади. Уларни невусдан яхши сифатлидан фарқи меланома қирралари нотекс бўлади. Асимметрик бўлади, оқимтир доғлари бўлади, ичида қон томирларга жуда бой бўлади ва сантиметрни ўлчаган пайтда 7-6 сантиметрдан катта бўлади. Яъни хол бўладиган бўлса, яъни медицинада неус деб айтиладиган бўлса, бу қирралари аниқ, тарқоқмас, қон томирларга унака боймас, ичида оқиш нуқталари бўлмайди ва бир хил светда бўлади. Рангига катта эътибор бериш керак. Хол қанақа рангда, тўқ рангда бўлса ҳам, оч жигар рангда бўлса ҳам, фақат бир хил рангда бўлади. Агар меланома бўладиган бўлса, камида 3-4 хил рангни кўриш мумкин бу аппарат ёрдамида. Демак, Мохира қизимизники яхши сифатли хол. Яхши сифатли хол. Бу сизга хусн беради, ҳеч қўрқмасликингиз мумкин. Мохирахон, сизни шифокорга саволингиз борми? Хол устидан чиқадиган тукларни юлиб олиб ташлаш мумкинми? Тушунарли саволингиз. Хол деганиз бу невус, медицинада мен невус деб гапираман бундан буёқга. Невуслар у хол устига чиқадиган туклилари бўлади, туктисилари бўлади. Буни устига чиқадиган тукларни юлиш мумкин эмас. Чунки у ерда кейин қон айланиши кучайиб кетиши, ёмон сифатлига айланиб кетиш эҳтимоли катта бўлади. Уларга шикаст етказиш юмилган пайтда ёки бошда бўладиган пайтда, тараган пайтда шикаст етказиш мумкин эмас. Иложи борича қуёш нурлардан сақланган ҳолда шикаст етказмасдан юриш керак. Юлиш мумкин эмас. Фақат қайчада устини тозалаб олса бўлади. Масалан, шу ёмон сифатли ҳол аниқланди дейлик. Унда қандай муносабатда бўлиш керак? Ёмон сифатли ҳол бу яъни меланома деб айтилади. Агар бизлар кўрик пайтида меланома ташхисини қўядиган бўлсак, унга фақат онколог шифокорига жўнатамиз. Онколог шифокори у ерда ўзини хирургик муолажаларини олиб бориб, ўзига кераклик химиотерапия муолажасими ёки нур терапия муолажаларини ўтказади. Буни онколог шифокори айтади. Меланома ташхиси қўяди. Баъзида қадимда отни тиқили билан ҳолларни юлиб ташлаган ҳолатларни кўрганмиз. Бу олдинда қадимда бу сўгал билан ҳолни ажратиш олмаган, медицина унака ривожланмаган сабабли ўша сиз айтаётгандек отни думини бойлаб, сўгални тушириш ҳолларини хол табобатида қўлланилган. Бу анақага ҳолга боғлиқ бўлмаган касаллик ҳисобланади, бу оддий сўгал. Умуман ҳолга ўз бошимча муносабатда бўлиш жуда ҳам хавфли, тўғрими? Тўғри. Ҳолга ҳеч қачон ўз бошимчалик муолажада бўлиб бўлмайди. Буни ҳар доим кузатувда бўлиш керак, шифокор назорати остида бўлиш керак. Агар ҳолда қанақадир ўзгариш сезса, уни каттилашаётганини сезса ёки ҳолда оғриқ бўлса, ёки ҳолда қонашлар кузатилса, албатта дерматонколог шифокор муроҷаатига кўриниб, уни кўригидан ўтиб, бу яхши ёки ёмон сифатликини ажратиб олиш мақсадга муваффиқ бўлади. Масалан, бўйнидаги ҳолни тароқ билан
тегі барып, қанаты барген халатылар үшіреп тұрады. Шикасы еткесіп қойды дейлік. Бұнда өзі өтіп кетеді деп қараш керек ме? Әлбәтті шифакарға барыш шарт ма? Әлбәтті шифакар назараттыда өтіш керек. Өтіш керек, рахмат, Махира хан, сізге рұқсат. Нигора хан, айтыңчы, халларыңы қандай парвариш қылыш керек, олар бұл қандай мұнасабатта болыш керек? Халлар дайым назарат астыда болып тұрыш керек. Халлары бар инсонлар, беморларымыз дайым өздігісі күзетіп барышлығыз керек. Мысалан, өлчәмлері қатталашватты ме, йоқ ме, иләжі бар үші қияштан сақланышлығыз керек. Чүнкі қияш нұры тәсірді халланы өсіші мүмкін, екі яман сұфатлы өсімеліге айланып кетіші мүмкін. Кейін халланы рәңгіге әхімет беріп барышлығыз керек. Халлы рәңгі өзгәріші, әтрафыда оқдағыланы пайда болышы, кей әтрафыда ялығланышланы пайда болышы білін, тезді шифакарға мұрадят қылышлығыз керек. Халлы көп адамлар, чөміліш қазеларге барып, табланышы мүмкін мү? Халы көп адамлы чөміліш қазеларге барып, табланышларыны тәвсе қымеймізі. Илажы бар үші өлі халы етіп өткенде қияшлардан сақланышлығыз керек. Чөміліш өткен вақтылығыздан қияшлардан сақланышы кремлерден файдаланышлығыз керек. Илажы бар үші қияшлардан иқтият болышлығыз керек. Масалан, бәзі бір қызларда енді туғыма үзіде жүдейін халлары көп болады. Ана шы халларыны барып косметологға барып йоқатып, яқкенлерін алып қалады ва башқаларын йоқатқан халатларын көп күзеткенбіз. Бүнге мұтахасы сұфатта қанақы мұнасабат білдірәсіз? Біз әні маркәзімізге мұнақа көп, жүдейім көп мұрадят қылышады. Халлығысы өсіп кеткен болады, екі үзілігісті халлығысы яқымейді, аптешесі болады ма деп келішады. Біз бәзі бір тек шырулан өткізгенімізден ке, мен дерматоскопты көргенімізден ке, әгер аптешес мүмкін болады қал болса, екі тіббі көрсетмелі болады Мәселен, инсонлар кексейген сайын, үзілерді түрлі қалылығы ұқшаш білгілер, дағылар пайда болады. Кекселік дағылар хақыда мәлімат берсейіз? Үлі, кератомылы, медицина тілі кератомылы дейілді, екі қаралік дағылары деп еттімізі. Вақты өтші білін теріні қарышы, организмі қарышы күзетілгенде, құддышынақы терідейім, жігерен-жігерен қалғы ұқшыған дағыланы пайда болышы күзетілді. Оныңқы беморларымызден бізге жүді көп келішеді, ұланым олып тәшесі үләжі бар, лазер аппарат ярдамынды олып тәшеледі. Қаны қызлар, кімді қандай сабалылар бар, Мархамат? Қолына қайсы фасылды дағылдырген мәңқұл? Халы иләжі бар үші бізі күз вақыш айларыда алып тәшейміз. Чүнкі халы оген пайтты бұ теріні қымайы қатламы қан біргелесіп алынып кеттіледі. Әгер язы ұсық күлләрі де чілі пайты далынедген бөсі, біләміз ке қияш жүдем актив болады бұ вақытты. Ультрафиолет нұрлары кен өзіден өші тері халы алып тәшелген жайды дағы қалдырышы мүмкін. Язы ұсық пайтлары де, күн ұсық пайты инсалы терлейді. Хал агендан кейін ілажі бар үші терлемей түрген мақұл ра. Чүнкі терлеген пайты етке инфекция түші. Инфекциядан кейін еріңләші пайда болышы мүмкін. Еріңләгенден кейін етті дағы қап кетіш ехтималы көпайады. Нигора хан, мәселен, бір қыл адамлар хал білен тұғылады. Хал еді деп ат қойшады. Хатта ке юзіні ярмы хал білен тұғылген инсанларын емі үшеткенімізді хайатты. Мәні шында тұғыма халлар хақыда малымат берсейіз. Тұғыма халы үші тұғылгенден пайда болады, үші ескіттен халиді, халдар деп от қойып келішкен, ұ халығы ілажі бар үші теймеген мақұл. Жүдем қайат үшін қафсамейді, үлі дайым шифакар назараты деп өліш керек әлбәтті, лекен үлі қайат үшін қафсамейді, фақат кенден үші косметологик дефект қысапланып келеді. Әгер беморларымызан жүдем қатты қалақты бер өткен болса, қайаты кемәш косметологик дефект үлі хирургқа мұрадят қылышады, оңғы хирургқа білін біргелікті алып тәшіленеді. Кичік халар үстіден татуаж қылып бояш мүмкін ме? Муаладжаны тәвсия қымаген болардың беморларымызыға, мәне мұмын етіп өткерлерді, халы ішіде жүдейім көп қон тамырлы бар. Үләнімі, хатта ке мәне түкіні үліп алыш мүмкін әмәз. Ататуаж біләміз ке етке жүдейім көп игінеләні кіріп чықшы білән, етке яд моддаләні, краскаләні кіргізіліш білән болынеген нәрсі. Шүнчін беморларымызыға бұна қанарсаны қылышы тәвсия қымаген болардың. Кейінчәлік бұ бойы өзіні қанақа тұтады, кенчәлі қафлы өсімеліге өп келәді ме емі, мұны алдына етіп бөмейді. Қызықарлы малыматылар үшін кәтті рахмат, саламат болейлер. Саламатлик, туман байлик.
Bu bebaho boylikni asrashda o'zimiz va yaqinlarimiz salomatligiga befarq bo'lmasligimiz kerak. Siz Mehrigiyo tokshousini tomosha qildingiz. Yana efir orqali uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.